Diqqat tezkor xabar. O'zbekistonda 7-dekabr kuni pastlagan narx-navo 8-dekabrga kelib yana ko'tarildi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 20 ming so'm egasi bo'lasiz. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 8-dekabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 15.77 so'mga ko'tarilib, 12.305 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 2.19 so'mga pastlab, 131.98 tiyin bo'ldi.